Bahorning ilk kuni taniqli jamoat arbobi, sadoqat va vafo kuychisi, O'zbekiston xalq shoirasi Zulfiya Isroilova tavallud topgan kun mamlakatimiz bo'ylab keng nishonlanadi. Zulfiya bahor, yoshlik, go'zallik, sevgi va sadoqat, ezgulik va nafosat. Bu tushunchalar o'zaro chambarchas bog'lanib ketgandek, zero ushbu motivlar shoira ijodining asosini tashkil etadi. Mısralarda tabiylik, nafosat ve fidoilik ufurup turgan shoira tavalludining 108 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan turli ijodiy uchrashuvlar, ko'rik-tanlov ve badiiy kechalarda ham ayni jihatlar haqida so'z yuritildi. Xalqimizning sevimli shoirasi Zulfiya xonim Isroilova tavalludining 108 yilligi Termiz shahridagi 19-chi umumta'lim maktabida ko'tarinki kayfiyatda nishonlandi. Tadbirda o'qituvchilar, adabiyotga ixlosmand yoshlar va Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi vohadoshimiz Gulhayo Qo'shoqova ishtirok etdi. Dastlab ishtirokchilarga taniqli jamoat arbobining hayoti va ijodi haqida ma'lumotlar berildi. O'quvchilar Zulfiya xonimning vatan, mehr, muhabbat, baxt kabi mavzularda yozilgan va xalqimiz qalbidan chuqur joy olgan she'rlaridan namunalar keltirdi. Shuningdek, so'zga chiqqanlar mamlakatimizda xotin-qizlarga qaratilayotgan e'tibor, ijod uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar haqida to'xtalishdi. Ta'kidlandiki, Zulfiya nomidagi davlat mukofotining ta'sis etilishi ham ana shunday e'tibor va g'amxo'rlikning bir namunasi. Yurtimizda mukofotga sazovor bo'lganlar uchun bir nechta imtiyozlar ham mavjud. Unga erishish uchun har bir qiz tinimsiz izlanishi, tashabbuskor, faol, chuqur bilimga ega bo'lishi lozim. Ko'zlangan maqsad yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash. Qolaversa, qizlarimizni o'sha Zulfiya xonimdek tarbiyalash, o'sha Zulfiya xonimdek vafoli, hayoli va matonatli qilib tarbiyalash. Bundan tashqari, u kishini hayot yo'li, qolaversa, ijodlari bilan ham tanishtirib o'tyapmiz va mana shu men Zulfiya mukofoti sohibasi sifatida ham, ya'ni bu qizlarga targ'ib qilib o'tmoqdaman. Ta'lim maskanining shoira qizlari ham kelajakda mukofotga sazovor bo'lishni orzu qilishadi. Bu jihat uchrashuv davomida bo'lib o'tgan qiziqarli savol-javoblarda ham yaqqol sezildi. Darhaqiqat, ardoqli shoira Zulfiya xonim faol ijodkorligi, qoldirgan boy adabiy merosi bilan o'zbek ayollarining salohiyati naqadar yuksak ekanini ko'rsatib berdi. U umri davomida ezgulik, muhabbat va sadoqatni tarannum etuvchi she'rlar yozib, millionlab insonlar qalbidan chuqur joy oldi va shoiraning hayot faoliyati kelgusi avlodlar uchun ham chinakam sadoqat va vafo timsoli bo'lib qolaveradi. Termiz tumanidagi 9-chi sonli umumta'lim maktabida ham Zulfiya xonim tavalludining 108 yilligiga bag'ishlangan ma'naviy tadbir o'tkazildi. Unda shoira qalamiga mansub she'rlar o'qildi. Orkestr tomonidan ijro etilgan dilbar kuylar esa barchaga chin ma'noda bahoriy kayfiyat baxsh etdi. Bu badiiy tadbirimizga iqtidorli, iste'dodli o'quvchilarimiz ishtirok etishadi. Zulfiya xonim Isroilova ham shoira, ham jurnalist, ham tarjimon, ham O'zbekiston xalq shoirasidir. Aytish kerakki, adibaning asarlarida vafo, sadoqat singari buyuk tuyg'ular kuylanadi. Shu bilan birgalikda uning ichki kechinmalari bor bo'y basti bilan ana shu asarlarda ko'rinish beradi. Tadbirda so'z olganlar ayni jihatlarni tilga olishdi. Yana ko'k tubida sayraydi qushlar. Yana yerda ko'hna yam-yashil ko'rpa. Yana tandan ketdi mudrashuv tishlar. Yana yoshdi gulladi o'ylarimning turfa. Xuddi shunday tadbir Termiz tumanidagi 25-chi sonli umumta'lim maktabida ham bo'lib o'tdi. Unda ishtirok etganlar Zulfiya xonimning boy ijodiy merosi, ibratli hayot yo'lini sahna ko'rinishlari, kuy va qo'shiqlar orqali namoyish qilishdi. Zulfiya xonimning yuksak insoniy fazilatlari bugun ham yoshlar uchun ibrat bo'lib xizmat qilmoqda. Uning sermahsul ijodi go'zal she'riyatini barcha adabiyot ixlosmandlari va bo'xshadi. Tadbir yakunida shoira hayotini aks ettirgan kompozitsion chiqish barchaga bahoriy kayfiyat ulashdi. Shuningdek, Termiz tumanidagi 13-chi sonli umumta'lim maktabida ham Zulfiya xonim tavalludi o'zgacha tarzda nishonlandi. Tashkil etilgan tadbirda shoiraning nafaqat badiiy ijod bilan, ayni paytda o'zbek ayoliga xos vafo va sadoqat timsoli sifatida gavdalanishi e'tirof etildi. Taniqli va iqtidorli o'zbek shoirasi Zulfiya Isroilovaning tavalludining 108 yilligini nishonlamoqdamiz. Zulfiya xonim Isroilova Javohir Nero va Nilfar nomli mukofotlarga sazovor bo'lganlar. Zulfiya nomidagi davlat mukofotining ta'sis etilishi biz xotin-qizlarimiz uchun keng imkoniyatlar eshigini ochib kelmoqda.
Aytish mumkin ki, yurtimizda ta'sis etilgan Zulfiya xonim mukofoti aynan xotin-qizlar uchun keng imkoniyatlar eshigini ochdi. Ayniqsa so'nggi yillarda mukofotning yosh chegarasi 14 yoshdan 30 yoshgacha etib belgilangani ham bunga yaqqol misol bo'la oladi. Shuningdek, barcha viloyatlardan faqatgina bitta nomzod ega bo'lishi mumkin bo'lgan ushbu mukofotga endi ikkitadan nomzod ko'rsatilishi va unga egalik qilishi ham ijodkor qizlarni yanada ruhlantirdi. Demak, Zulfiya yashayapti. U bahordan bahorga yasharib, har bahor yanada go'zallashib, yanada mukammallashib boraveradi. Shu kunlarda bahorga zorman. Navjuvonlik o'tdi tanda yo'q. Kuz singari zafar xusorman. Mevalar ham shoxlardan uzoq. Shu kunlarda bahorga zorman. O'z bahorim kabi bemisol bahor qaytmas, yonuvchi qorman. Yonuvni qo'l butagan nihol. Zulfiya xonimning qalamiga mansub she'rlarni biron tili ila aytayotgan ushbu jajji qalb sohibalari ertangi kunning zabardast shoirasi Zulfiyaning munosib izdoshlari bo'lib yetishsa ne ajab. O'zi bilan birgalikda yasharish, yangilanish fasli bahorni yetaklab kelgan Zulfiya xonimning tavalludi esa yurtimizning barcha maskanlarida keng miqyosda nishonlandi. Bu yil 108 yilligi nishonlanadigan Zulfiya xonimning hayotga munosabati, bardoshi, orzu-umidlari, ruhiyatidagi ola mavjlari she'rlarda aks etgan. Sherobod tumanidagi 4-sonli umumta'lim maktabida o'tkazilgan tadbirda so'z olganlar tomonidan yuqoridagi fikrlar qayd etildi. Ko'rik tanlov tarzida o'tkazilgan tadbir Zulfiya xonim izdoshlari deb nomlandi. Bellashuvda maktabning 7-sinf o'quvchilari ishtirok etishdi. Salqin saharlarda, bodom gulida, binafsha labida, yerlarda bahor qushlarning parvozi, yillarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Birdan qalbim keksarib, qon ham qochdi yuzimdan, sen sirdoshni axtarib, xayol ketar izingdan. Ko'ptir aytajak so'zim, o'g'itlaringga zor men, yig'laysan deb do'stlarim, ta'na qilar netay men. Sovush bermaydi menga, yoqib ketganing olov, netay yetmayman senga, o'rtaga tashlangan g'ov. Shartlar bo'yicha bellashib o'zlarining bilim va mahoratlarini namoyish etgan qizlarni hakamlar hay'ati adolona baholab borishdi. Bundan tashqari qatnashchilar o'zlarining pazandalik mahoratlarini ham namoyish etishdi. Tadbirda faol ishtirok etgan o'quvchi qizlarimiz ham xuddi Zulfiya Isroilova kabi yetuk shoira, yozuvchi bo'lib yetishni orzularini ko'rsatishdi. Bu niyatlariga albatta yetishadi degan umiddaman. Shuningdek, ko'rik tanlov davomida jajji o'quvchilar ham o'zlarining chiqishlarini yig'ilganlar e'tiboriga havola etdi. Ko'rik tanlov yakunida ishtirokchilar faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.